Tezda Islomjonni mashinaga o'tkazib shifoxonaga olib ketishdi. Ancha shamollab ketgan ekan. Yanvar oyi, usti yupun, kiyishga kiyimi ham yo'q. Ma'rufni esa oilasi emas, Malohat qiziqtirardi. Said eshik oldiga kelib qo'ng'iroqni bosdi. Uydan hech kim chiqmagach ortiga qaytdi. Kechga yana kelarman, biror joyga ketganmikan, dedi o'ziga o'zi. Shu orada mashina kelib to'xtadi. Shahlo mashinadan tushdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Va alaykum assalom. Kelin, uyda yo'q ekansiz. Islomjonni mazasi yo'q edi. Qo'shnimiz Rahim aka bugun shifoxonaga olib bordilar. Qaysi shifoxonada? Singlim, mana bu pulni oling, kamko'stingizga ishlatasiz. Shahloning ko'zlari namlandi. Alloh shunchalik mehribon. Insonlar orqali Shahloga yaxshiliklar yog'ilardi. Men ham Islomjonni ko'rgani boraman, deya Said xayrlashdi. Rahimning 2 ta magazini bor, ishbilarmon inson, oilasiga mehribon. Qiynalgan oilalarni ko'rsa yordamini ayamasdi. Shuning uchunmi ishlari juda ham yaxshi. Daromadi ko'paysa ko'payardi, kamaymasdi. Said Ma'rufning qiliqlaridan qoni qaynay boshladi. Qani hozir yonimda bo'lganda edi, urib basharasini buzardim dedi. Shu orada Ma'ruf qo'ng'iroq qildi. Xo'sh, bordingmi? Haqiqatdan mazasi yo'qmikan? Sen odam emas, odam qiyofasidagi shaytonsan. O'z farzandingga, ayolingga rahming kelmaydimi nomard? Said telefonni o'chirdi. Ma'ruf bildiki, o'g'lini mazasi yo'q. Bankka borib Shahloning nomiga pul yubordi. Qo'ng'iroq qilib o'g'lini ahvolini so'radi. Yana o'z ishlari bilan ovora bo'ldi. Malohat shifoxonada 1 hafta yotib chiqdi. Yana ishga qaytdi. Endi Ma'ruf Malohatga yaqin bo'lish uchun yoniga ishga qo'ydi. Malohat, ishing tugasa menga ayt. Birga ketamiz. Biron kafeda mazza qilib o'tirarmiz. Xo'p, Ma'ruf aka. Malohat Rossiyaga kelganiga hali 1 yil ham bo'lgani yo'q. Oshiqlari shu darajada ko'pki, bir-birini yoqasidan olgan. Ma'ruf bilan Malohatni bir-biriga yaqin bo'lib qolganini ko'rgan To'lqin qo'lini musht qilib devorga urdi. Axir Malohatni o'ziniki qilmoqchi edi. Kissasi quruq erkakka kim ham tegardi? Malohatni ko'ngliga qo'l solib ko'rdi, lekin uddasidan chiqa olmadi. Shuni bildiki, Malohat juda ham pulga o'ch ayol. Ishlari izga tushsin, Malohatni o'ziniki qilishni rejalab qo'ydi. To'lqin oilasidan ajrashib ketib, mana 2 yildirki yolg'iz yashaydi. Xotini bilan turmush qurib, 5 yil yashashgach, farzand bo'lmagach kelishib ajralishgan. Ayoli boshqa erga tegib farzandli bo'ldi. Ayb To'lqinda ekan. Bepusht erkakka kim ham tegardi deya To'lqinning ko'ngli o'ksirdi. Malohatni qattiq sevib ham qolgandi. Pul baxt beradimi degan savolga To'lqin Malohatni sotib olishga ham tayyor edi. Malohat kuni bilan tik turgan holda lentada kelayotgan shirinliklarni korobkalarga joylashtirardi. Xayoli o'tmishga o'rmalab ketdi. Sevib-sevilib turmush qurdi. Oilasi tinch xonadonga kelin bo'ldi. Umr yo'ldoshi mehribon, qaynona-qaynotasi mehribon ahil yashashardi. Bir qizchali bo'lgandan so'ng umr yo'ldoshi olamdan o'tib qoldi. Malohatni yosh deya turmush qurgin deb ota uyiga yubordilar. Ota uyida yangilar sig'dirishmadi. Qizchasi endigina 3 yoshga to'lganda ishlab uy olish uchun Rossiyaga ketishga qaror qildi. Dugonasi Jamila mana 5 yildirki Rossiyada ishlaydi. 5 yilda 3 xonalik uy va mashina sotib oldi. Omadi kelganini qarang. Malohat ham havasi keldi. 5 yil ishlasam, uy-joy, mashinali bo'laman deya dugonasi Jamiladan yordam so'radi. Rossiyaga birinchi bor kelishi, til bilmaydi. Rosa qiynaldi. Jamila bir joyda uyda povur bo'lib ishlar ekan. Oyligi juda ham yaxshi. Eri 3 bolasi bilan tashlab ketganiga qaramay o'zini yo'qotmagan. Farzandlari uchun jonini fido qilgan ayol.
qancha erkaklar ko'z olaytirmadi Jamilani yo'ldan urish uchun. Jamila ham bir mehriboni bo'lishni istar, ammo farzandlarga bo'lgan mehri o'z baxtidan ustun edi. Malohatga ham har safar uqtirardi. Malohat, Dugon, esing bo'lsa, Rossiyani ko'chasida erga tegma. Agar turmush qurishni istasang, yurtimizga borganimizdan so'ng yaxshi joydan chiqsa tegarsan derdi. Qo'ysangchi, agar toparmon tutarmoni bo'lsa shu yerda tegib olaman. Qo'y ertaklaringni. Ikkisini suhbati shunday yakunlanardi. Ish tugab, Ma'ruf ko'chada Malohatni kuta boshladi. Ikkisi kafega borib rosa o'yin-kulgi qilishdi. Bu holat har kuni davom etardi. Ma'ruf topganini Malohatga sochardi. O'g'li Islomjonni mazasi yo'q ekanligidan xabari bor ota begona ayolni ko'nglini xushlab yurardi. Yur, hozir bir bozorlik qilamiz, dedi Ma'ruf Malohatga. Voy zo'r-ku, mayli, seni qo'lingdan osh yegim keldi. Ha, aytmoqchi, xonadoshim Abdurahim aka mullalikdan xabari bor. Nikoh ham o'qitib olarmidik? Nima deding? Jonim bilan, deya qahqah otib kuldi Malohat. Bozorlik zo'r bo'ldi. Kechga osh damlandi. Mehmonlar guvohligida ikki sevishganlarga nikoh o'qildi. Malohat endi Ma'ruf bilan er-xotin edi. Ikkisi ham zavoddan ishdan chiqib, katta xo'jayinni dachasiga ishlab yashashga ketishdi. Oyliklari zo'r, ikkisini yashashi nihoyatda yaxshi. Ma'ruf hayotidan xursand edi. Shahloga Rahim tinmay yordam berar, Ma'rufning o'rtog'i Said ham tez-tez xabar olib turardi. Yillar bir-birini quvib o'tardi. Ikki o'g'lini yaxshi tarbiyalab, o'z hayotiga sabr qilib yashayotgan Shahloga ham ko'z olaytirganlar ko'p bo'ldi. Nima emish, Ma'ruf Rossiyada xotin olibdi. Kelsa Shahlodan ajralar emish degan gap tarqab ketdi. Shahlo ham eshitdi. Rahim aka bu so'zlardan xabar topganida Ma'rufni jo'rasini uyiga taklif qildi. Ikkisi kelishib, Shahloga yordam berishga ahd qilishdi. Yon qo'shnisi Shahloga befarq qarab tura olmasdi. Rahim aka ayoli bilan Shahloni uyiga borib gaplashishdi. Ko'nglini ko'tarishdi. Shahloni magazinga sotuvchilikka ishga joylashtirdi. Katta o'g'li bozorda choy sota boshladi. Yana baklashka va kartonlar yig'ib, ularni ham sotib uyga non olardi. Shahlo yig'lashni ham bilmasdi. Ko'ksini zo'rg'a ko'tarib yurardi. Chiroyi bor ayol, eri bor-u, sevgi muhabbatga zor edi. Bir kun kechasi qo'ng'iroq bo'ldi. Shahlo erim qo'ng'iroq qilyapti deb go'shakni olganini biladi. Allo, Ovsar, men borguncha uyni bo'shat. Men homiladorman, eshityapsanmi? Ma'ruf aka borsa seni quvib chiqaradi. Quvib chiqarmasa chiq o'zing. Eshitdingmi, laqma? Shahlo qizil tugmani bosdi. Boshiga gurzi bilan urgandek bo'ldi. Oyoq qo'li titrab o'tirib qoldi. Malohat aslida homilador emasdi. Bu holat endi kunda davom etardi. Nima qilib bo'lsa-da, Ma'rufning xotinini uydan haydab chiqarish edi. Ma'rufning ishlari zo'r, topgan pullarini er-xotin bir joyda saqlashardi. Malohat yangi rejalar tuza boshladi. Ayol makri 40 tuyaga yuk bo'ladi deb shuni aytsalar kerakda. Dachada ishlab zerikkan Malohat Ma'ruf kelgandan so'ng erkalanib, zavodga ishga qaytishini so'radi. Ma'ruf shu darajada Malohatni sevar ediki, uni har qanday injiqliklarga rozi bo'lmay iloji yo'q edi. Malohat yana zavodga ishga qaytdi. Bu orada To'lqin ish boshqaruvchi bo'lib ishlar, kiyinishi ham o'zgargan. Po'rim erkakka aylangandi. Malohatni ko'rdi-yu, xursandligini yashira olmadi. Mati, keldingmi ishga qaytib? To'lqin Malohatni erkalab Mati deb chaqirardi. Qaytdim. Dachada zerikdim. Ering kelmadimi? Yo'q, kelmadilar. Boshliqni uyini remonti tugasa kelib qolar. Men hozirda kvartirada ayollar bilan yashayapman. Ko'pchilikni yonida siqilib qolmagin. Istasang meni kvartiram bor. Bir xonalik.
bir kampirni uyi. Meni o'z o'g'lidek ko'radi. O'sha kampirni uyini tozalab tursang bo'ldi. Kvartira pulini to'lamaysan.